Jigarlar, to'sin narxlarini sizlarga bitta obzor qilib beramiz. Bilan like bosib qo'yasizlar. Murodjon, bu necha metrli? 5 metrlik to'sin o'rta. 5 metrlik a bular. Bu quruqmi yo qalay holatda? Holati o'rta hol. Quruq emas, ho'lam. Qancha bo'ldi kesilganiga? 1 oy bo'ldi kesilgan. Xo'p, necha pul chiqyapti bu? 150 ming bilan 180 ming o'rtasida. 150 ming bilan 180 ming o'rtasida 5 metrlik. Xo'p, bulari-chi? Bular 6 metrlik. 6 metrlik. Necha metrli uyga tashaladi? 5 metrlik 530 joylar ketaveradi. Ketaveradi. Narxi necha pul chiqyapti bularda hozir? 180 ming bilan 250 ming o'rtasida. Nimaga bunaqa narxi ikki xil chiqyapti? Katta kichikligiga qarabdi. Ha. Kichikroq 180 ming so'm, kattarog'i 250 ming so'm. Hozir bular ichida podbor qilish kerakmi? Podbor qilib ulganimiz yo'q. Ha, xolasa 180 mingligidan 15 taga ham qilib berilaveradi. 250 mingdan ham 250 15 mingdan. ming. Xo'p, orqa tomondagilarchi? Bu ham 5 metrlik o'rta. Bu ham 180 ming bilan 150 ming o'rtasida. 150 ming o'rtasida, xudo xolasa. Oltilari, uchlarini ko'rsatib qo'ying o'rta mana. Bular 250 ming, bu baquvvat to'sin. Bular 250 minglik. Jigarlar, nomerlarni qoldiraman, telefon qilaverasizlar.